assalomu alaykum so'nggi najot oliy suddan sirdaryo tumanida issayram tumor mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyat yuritadi u qum shag'al mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan 2002 yilning 10 may kuni davlat ro'yxatidan o'tgan korxona ta'sischilarida ta'sischilardan biri Vahodir nazirov shag'al hamda klinis ishlab chiqaradigan zavod ham ochishni rejalashtirgandi 2018 ming yili uning topshirig'iga ko'ra jamiyat direktori yolqin abdumajidov bo'lajak zavod uchun zarur uskuna va jihozlarni yetkazib beradigan hamkorlik izlashga kirishgan umumiy tanish orqali eksklyuziv texnotak xususiy korxonasi rahbari ahmad olimov va eron fuqarosi ilyos shatiriylar bilan tanishgan ular sirdaryoga kelib zavod barpo qiladigan hududni ko'zdan kechirishgan tomonlar xorijdan umumiy qiymati to'qson ming dollarni tashkil qiladigan uskuna va jihozlar olib kelishga og'zaki kelishishgan hammasi shundan keyin boshlangan effekt uz tahririyati ixtiyoridagi hujjatlar va wa voqea ishtirokchilarining hikoyasiga ko'ra zavod uchun mo'ljallangan uskunalar eronda ishlab chiqarilgan ahmad olimov va ilyos Shatri eron mahsulotlarini o'zbekistonga to'g'ridan to'g'ri olib kelishning imkoni yo'qligi uchun turkiya orqali kiritish lozimligini aytishgan issayram tumor mas'uliyati cheklangan jamiyati vakillari rozi bo'lishgan korxona rahbari yolqin abdumajidovning ta'kidlashicha oradan biror hafta o'tib ahmad olimov issayram tumor mas'uliyati cheklangan jamiyati ta'sischisi bahodir nazirovdan 30 ming aqsh dollari miqdorida avans talab qilgan keyinroq yana 2 marta 10 ming dollardan jami 50 ming dollar naqd pul olgan bu pullarni keyinroq shartnomaning umumiy qiymatidan chiqarib yuborishga va'da bergan noma'lum sabablarga ko'ra ahmad olimov shartnoma tuzishni kasalga solib kelgan bahodir nazirov va yolqin abdumajidovning qayta qayta qilgan talabidan so'ng 2018 yil 25 dekabrda issayram tumor mchs hamda turkiyaning lavel Textile shirkati o'rtasida 0055 sonli shartnoma imzolangan nihoyat 2019 yil bahorida uskunalar yetib kelgan va o'rnatilgan lekin korxonaga avval kelishilganidek yangi emas aksincha eski ishlatilgan sifatsiz uskunalar yetkazib berilgan issayram tumor mchsh daryoning qattiq toshlarini maydalaydigan uskuna olishni istagandi olib kelingani esa tog'ning nisbatan yumshoq hisoblanadigan toshlariga mo'ljallangani oydinlashgan shuning uchun uskunalar o'rnatilgandan keyin tinimsiz muammolar chiqishni boshlagan korxona vakillarining ta'kidlashicha o'zini turkiya kompaniyalarining o'zbekistondagi vakili sifatida tanishtirib kelgan lekin tergov jarayonida buni isbotlaydigan birorta hujjat taqdim qilolmagan ahmad olimov uskunalarni boshqasiga almashtirib berishni ko'p marta va'da qilgan lekin oradan biroz vaqt o'tib telefon qo'ng'iroqlariga ham javob bermay qo'ygan o'zbekiston respublikasi sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasida o'tkazilgan ekspertiza turkiyada keltirilgan va bojxona deklaratsiyasida ko'rsatilgan uskunalar bilan izsayram tumor mchga beriladigan o'rtasida katta farq borligini isbotlagan masalan markazdan qochuvchi kuch bilan ishlaydigan rator tu, tosh maydalagichni ishlab chiqaruvchisi ham rusumi ham vazni ham bojxona deklaratsiyasida ko'rsatilgan ma'lumotlarga to'g'ri kelmagan boshqa uskunalarning ham u yoki bu ko'rsatkichlarida tafovutlar aniqlangan eng ajablanarlisi yigirma uchinchi yanvar ikki ming o'n to'qqizinchi yilda rasmiylashtirilgan a edk bir yuz oltmish to'rt yuz sakson olti sonli bojxona yuk deklaratsiyasida ushbu shartnoma bo'yicha yetkazilgan jihozlar ikki ming o'n sakkizinchi yilda ishlab chiqarilgani holati yangi ekani qayd etilgan lekin isayram tumor mchjga ikki ming o'n oltinchi yilgi eski uskunalar berilgan bojxonaga kelgunga qadar yap yangi bo'lgan uskunalarning chegaradan o'tgach yili ham rusumi ham vazni ham o'zgarib qolgani albatta tushunarsiz shunga qaramay ahmad olimov instagram tumor mch qolgan pullarni tezroq to'lashni talab qilgan korxona direktori yolqin abdumajidov va tasischi bahodir nazirovning aytishicha ular ahmad olimovning uskunalarini boshqasiga almashtirib berish to'g'risidagi va'dasiga ishonib shartnoma bo'yicha qolgan qirq to'qqiz ming dollar pulning yigirma ming dollarini turk kompaniyasi hisob raqamiga o'tkazishgan bundan tashqari bahodir nazirov o'zining lexus us rusumli avtomobilini yigirma to'qqiz ming dollar qarz evaziga ahmad olimovning ukasi nomiga rasmiylashtirib bergan shu bilan issayram tumor mchj shartnomada ko'rsatilgan to'qson dollarni 100 foiz to'lagan lekin 2021- yil oxiri 2022- yil boshiga kelib uskuna yetkazib bergan turk kompaniyasining huquqiy vorisi hisoblangan yeda kaget shirketi shartnomada berilgan to'qson to'qqiz ming dollardan faqat yigirma ming dollarini olgani istaram tumor mchj yana yetmish to'qqiz ming dollar to'lashi kerakligini da'vo qilib kelib iqtisodiy sudga murojaat qilgan sud ahmad olimovning naqd pul hisobida ellik ming dollar olgani va shu haqida bergan tilxati borligi istaram tumor mchj ta'sischisi bahodir nazirov o'zining Lexus uz rusumli avtomobilining olimovning ukasi nomiga notarius orqali berganini inobatga olmagan xususan respublika sud ekspertiza markazi o'zining 2022 yildagi xulosasida turkiyaning yeda kaget shirkati nomidan qo'yilgan imzo korxona rahbari farhod yilqinga tegishli emasligini ko'rsatgan sud shu va boshqa dalillarni inobatga olmagan va issayram tumor mchjdan turk shirkati foydasiga 79 to'qqiz ming dollar asosiy qarz undirish to'g'risidagi qarorni qabul qilgan isayram tumor mchh turk shirkatlari bilan tuzilgan shartnoma va kelishuvni bekor qilishni so'rab sirdaryo viloyati iqtisodiy sudiga murojaat qilgan lekin sud uning arizasini qanoatlantirmagan 15 iyun 2022 ming yilda o'zbekiston respublikasi oliy sudining iqtisodiy ishlar bo'yicha sudlov hayati 1. instansiya sudi qarorini bekor qilgan Instagram tumor mch ta'sischisi bahodir nazirov toshkent shahar yunusobod tumani ichki ishlar bo'limiga ahmad olimovning 30 ming dollar olgani pulni turkiya shirkatiga bermasdan o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgani unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab ariza bergan yunusobod tumani ichki ishlar bo'limi va jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakili sh ma'murov tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borgan va jinoyat ishi qo'zg'atishni rad etgan toshkent shahar prokurorining birinchi o'rinbosari adliya katta maslahatchisi

qabul qilgan bu ish yuzasidan juda ko'p savollar javobsiz qolyapti masalan 0055 sonli shartnoma va uning birinchi ilovasida ko'rsatilgan uskunalar va amalda issayram tumor mchjga yetkazib berilganlari bir biridan farq qiladi shunga qaramay xaridor shartnomada ko'rsatilgan to'qson to'qqiz ming dollarni pul va avtomobil shaklida to'liq to'lagan shunday ekan iqtisodiy sud nimaga asoslanib korxona zimmasiga 70 ming dollar asosiy qarz yana 4 ming dollar pe to'lash majburiyatini qo'ygan ikki nufuzli tashkilot bergan ekspertiza xulosasi nima uchun sud tomonidan inobatga olinmadi intaram tumor mchj vakillarining aytishicha o'zini turkiya kompaniyalarining o'zbekistondagi vakili sifatida tanishtirib kelgan ahmad olimov ulardan 50 ming dollar va lekusuz avtomobilini olgan buni isbotlovchi hujjatlar va olimovning shaxsan o'zi bergan tilxati bor qolaversa ahmad olimov yunusobod tumani ichki ishlar bo'limida o'tkazilgan tergov jarayonida ham buni tasdiqlagan u bu pullarni olib eron fuqarosi ilyos Shatiri orqali turkiya kompaniyalariga yetkazganini aytgan turk kompaniyasi pulni olgan bo'lsa nimaga asoslanib Instagram tumor mchj qarzni to'lashni talab qilyapti ahmad olimov pullarni eron fuqarosi ilyos Shatiriga berganini ta'kidlagan unday bo'lsa nima uchun Elias shatiri tergov surishtiruv sud jarayonlariga jalb qilinmagan har qalay effekt ixtiyoridagi hujjatlarda bu xususda ma'lumot yo'q savollar bisyor va ularning barchasiga oliy sudda javob berilsa kerak har qalay issayram tumor mchjning yagona umidi oliy sudda qolgan birinchi instansiya sudining yuzaki qarorini bekor qilgan oliy mahkama bu safar ham masalaga adolat bilan yondashishiga ishonmoqda